Bo'linglar, bo'linglar, qarab. Bo'ldi. Сколько это можно? Menga sen toifangdagi yigitlar umuman yoqmaydi. Understand? What? Bolam, bolam deb shishirib yubording uni orqasini. Biz u bilan Londonga ketmoqchimiz. To'yimizni o'sha yerda qilamiz. O'g'limiz Londonga ketayotganimiz. Я уеду жить в London. Londonga ketish fikri o'g'ling kallasida. Qayerdan paydo bo'lgan? Boshimda mingta fikr, kimga ham aytay? Yolg'iz kutib qoldim o'zim, quvvatga olay. Harakat qilmoq lozim, kerakmas shoshmoq. O'zingdan qocholmasan. Manchester United o'yinni stadionda ko'ramiz, a? Albatta. Borar joyim London, ketar joyim London, dengizlar bo'yiga, janonlar qo'yniga. Nima tuxumi? Sigir ekan. Juda mijg'ov odam. Faqat bir muammo, ketaman dedim, ketaman. Ketaman dedim, ketaman. Men turmushga chiqyapman. Bunday katta xatoga kim yo'l qo'yayotgan ekan, bilsak bo'ladimi? Ko'zim ochiqligida to'yingni ko'rib qolay. Sen uylanmagan yigitsan. Yarim kechasi mumkin emas. Endi nima qilamiz? Ya onang nima qilamiz deb tuqqanmi seni? Что-то есть дома? Amita bachangga o'xshab bunaqa qaramang. Ucharman yana xayollar og'ushida, bulutlarga tenglashib osmonlar uzra. Qanot yozib boqarman xuddi qahramon, uzoqlarga tomon ergashib. Borar joyim London, ketar joyim London, dengizlar bo'yiga, janonlar qo'yniga. Borar joyim London, ketar joyim London, faqat bir muammo, ketaman dedim, ketaman. Shampunni dushda tekshiriladi. Alaykum assalom. Nega? Voy, haligi terlab ketibsiz xo'jayin. Nima kerak bizga London? Borar joyim London, ketar joyim London, dengizlar bo'yiga, janonlar qo'yniga. Borar joyim London, ketar joyim London, faqat bir muammo, ketaman dedim, ketaman. Ertaga bittasini ko'tarib kelsan nabirangiz deb. Meni bolam tanishing desa, hayron bo'lib o'tirmagin. Janobi oliylari, yana nima gunoh qilib qo'ydim? Ey, Guli, Guli, bu qilgan ishing uchun umuman kechirmayman. Otani ko'yni bolada, bolani ko'yni dalada degandilar. Bu rahbarlik. Otani emas, onani. O'sha sumkangga uylana qol. Tushundingmi? Так что ketishni xayollaringga chiqarib ollaring. Я поеду London.